Qizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Charchamay 8-martlab boshlab. Mana yana 8-martga donali gulni boshladik. Mana bunaqa shaklga qildik. Baho beringlar. Hammasini topib chiqdik. Har xil qog'ozlardan bir xillari buketlardan bitta 1,5 ta qolib ketadi. Shulardan qilingan 1,5 ta buket qog'oz ketdi ekan. Bitta gul, barg, ozgina zelencha, keyin mana bunaqa Azizadan olganman. Hammasi qog'ozlarni ham Azizadan olganman, hamma narsa Azizadan olganman. Beringlar, yaxshi chiqibdimi? Kamchiligi bo'lsa aytinglar.